سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم استغفر الله. ای خدا جان نمیرم اوزینگ امانت اوزینگ اون اوز بس آخین دست بگر اوزینگ بندم بگر یانم گزه سلامت قید درگن اللهم اوزینگدن سرای من ای رحمان آمین الله اکبر. O'rta boshliq. Bu haqiqatdan ham Ulug'bek Adilov bo'lib chiqdi. Adilov. Adilov Ulug'bek. Seni qachon o'zbekcha gapirishga o'rgataman? Men pasport bo'yicha gapiryapman, o'rta boshliq. Pasport bo'yicha. Jinoyat ishida yoz. Qolgan payt o'zbekcha gapir, tushundingmi? Xo'sh, Ulug'bekligi aniqmi? Aniq. O'zim surishtirdim. U qaytibdi-da. Nima u jinoyatchimi? Uning jinoiy guruhga aloqasi yo'q. Hozir esa bilmayman. Unga nega qiziqyapsiz, o'rta boshliq? Yur. Otim yugur. O'lmas, xanjarni kim yasab berdi? Temirchi amak yasab berdi. Xuddi o'zini xanjariga o'xshatib. Otamning xanjari undan ham chiroyli. U haqiqiy xanjar. O'yinchoq emas. Taqib yurganini ko'rmadim-ku. Hozir olib chiqaman. Qilyapsan. Shunchaki o'lmas bilan o'ynamoqchi edim. Ahmoq. Senga bu o'yinchoq emas. Ikkinchi bunday qilma, tushundingmi? Bor, yo'q. Thank you.
Singilim, bolangiz soppa-sog'. Xavotirli hech narsa yo'q. Unda nimaga buncha ko'p yig'layapti? Bilmadim. Agar biron yashirin kasal bo'lmasa, bolangiz soppa-sog'. Yashirin nimadir bo'lsa, buni qon yoki uzi orqali aniqlashingiz mumkin. Buning uchun klinikaga olib borishingiz kerak. Voy ulay, hali shunchalikmi? Yo'q. Men sizga unday demadim-ku. Ko'nglingiz tinch bo'lishi uchun tekshirtirishingiz mumkin dedim. Lekin menimcha bunga hojat yo'q. Bolangiz soppa-sog'. Mayli, men erim bilan maslahatlashib, sizga keyin xabar beraman. Xo'p. Rahmat. O'zimni shirinim. Jonim meni. Mayli, yaxshi qoling. Rahmat. Yoqut opa, doktorimizni kuzatib qo'ying. Xo'p bo'ladi. Aytmadimmi? Xotinchasini oldi bo'lsa, bolasini ham, meni ham unutadi bu. Bolam, ana, dadang shunaqa bevafoda. Assalomu alaykum. Voy, va alaykum assalom. Quyosh chiqib tursa, ya? Isig'irin sovuq, ey. Nima, bola? Isitkichini pasaytirib qo'yganmi? Qaydam. Kelin? Ha? Sharif uyg'onganmi? Sharif aka kecha kech kelgandilar. Shunga hali uxlab yotibdilar. O'zi oxirgi kunlarda har doim kech kelyapti. Borib uyg'oting. Shunda ham uzoq kun uxlayapti. Onamni shifoxonaga olib borib kelaylik. Xo'p. Ay, boshim. Boshim yorilib ketdi. Ой, шунчали ям часам, Шарыф. Шунча пуля. Шарыф аке, турдизма? Эй. Ойыңыз чакырептілар сізні. Мені ішлері бар екен. Бұ жанны кесал хонеге барар екен сіз, анализге. O'zing taksi ushlab, oborib olibki, hozir ko'nglimga hech narsa sig'mayapti. Tinchlikmi? Bugun qishloqqa ham borib kelamiz degandingiz. Ey, mang'irlama bor. Undan ko'ra kasalxonaga oborib olibki, qishlog'ing qochib ketmaydi. Meni o'z qo'limda qo'y. Ishga ketyapsanmi? Yaxshi borib kel. Menga qara, ishdan chiqib to'g'ri uyga kelgan. U bir narsa olaman deb bozorga kirib ovora bo'lib yurmagan. Men uyda o'tiribman, bekorchiman. O'zim boraman bozorga. Xo'pmi? Xo'p. Yaxshi borib kel. Mayli, yaxshi o'tiringlar. Xudoga omon. Xayr.
Sarvara, menden hafa o'xshaysan. Yo'q, nega sizdan xafa bo'lay, Barchinona? Xafa emasman. Bo'lmasa, o'lmasdan xafasan. Undan ham xafa emasman. Sizlardan xafa bo'lishga haqqim bormi, Barchinona? Menga qilgan yaxshiliklaringizni bir umr uzolmasam kerak. Menga qilgan yaxshiliklaringiz Xudodan qaytsin. Bo'lmasa bunaqa qovoq osib yurma. Seni ichingdan nimalar o'tayotganini yaxshi bilyapman. Axir o'zing aytding-ku, o'lmasni baxtsiz bo'lishini istamayman deb. Men ham uni baxtsiz bo'lishini xohlamayman. Ikkimiz bir yoqadan bosh chiqarishimiz kerak. Sen bunaqa xomush, xafa yurganingga o'lmas mendan xafa bo'lyapti. O'zing aytmadingmi menga? Men erdan chiqqan xotinman. O'lmasni baxtli bo'lishini istayman, demadingmi? O'g'limni xayolida men seni shu gaplarni aytishga majbur qilgandayman. Go'yoki u seni tegishga rozi qildi-yu, men seni majburlab aynatdim. Barchinona, aslo unday emas. O'lmas menga hech narsa demadi. Agar deganda ham men sizga aytardim-ku. Uni tengi emasligimni bilaman-ku axir. Qizim, bo'lmasa menga ham, o'lmasga ham avvalgidek munosabatda bo'l. Bunaqa qovog'ingni solib arazlab yurma. Ona bolani orasini buzma. Xo'p. Yomonmas, yurak urishi yaxshi. Ozgina bezovtalik bor. Bu tabiiy. Hozir dori-darmon yozib beraman. Vaqtida ichib turasiz. Bu jahvalisi. Xudoga shukr, yaxshi bo'lib qopsiz. Men hozir kelaman. Xo'p. Voy. Mana mana, shu yerini mahkam tortib qotirish kerak. Tushuntiraldimmi? Ko'taring. Xo'p, tushundim. Ay, yaxshi. Assalomu alaykum akalar. Bormanglar. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Ha, bor bo'ling. Aka, haligi yaxshimisiz? Eshitgan bo'lsangiz kerak. Qishlog'imizda bir qiz yo'qolgan. Ha, Madinami? Ha, ha. Xo'sh, nimaga edi? O'sha kuni sizlar bu yerda biror narsa sezmadinglarmi? Ha, o'zi sen kimsang, yigitcha? Nega u qizni surishtirib qolding? O'zim shunchaki surishtirib yuribman. Nega o'zingdan o'zing surishtiryapsan? Nima, yo'qolgan qiz qarindoshingmi? Nega jim bo'lib qolding? Madina, men uni kim bilandir qochib ketganligiga ishonmayman. U unaqa qiz emas. U birov bilan qochib ketadigan qiz emas, aka. Uni olib ketishgan. Ha, to'g'ri aytasan. O'sha kuni bu qiz piyoda ko'prikdan chiqib ketgani yo'q. Buni men aniq bilaman. Ana ko'rdingizmi? Men ham shunday degan fikrdaman. Agar piyoda o'tmagan bo'lsa, uni aniq olib ketish. Men hali bunday demadim. Sen bola bunday gapirib hammani shubhaga qo'ymagin. Yana qizni yo'qolishini senga to'nkab qo'yishmasin. Menga? Qanday qilib? Bu gapirib yurishingda hamma sen qilding deb o'ylashadi. Ha, buni o'ylamagan ekanman. O'ylamagan bo'lsang, o'yla endi. Xullas, uka, detektiv kitoblarni kamroq o'qiginda, borib uyingda jim o'tir. Bu ishni biladiganlarga qo'yib ber. Bor, tushundingmi? Bora qol. Xo'p. Ustaka, otangizga rahmat. Boplapsiz-ku. Bo'lar ekan-ku mana.
Bu sarapa! Bu sarapa yu! Fazıl! Bu sarapa! Kim? Men! İyi. Kelin, kelin. Men sizni keliningiz emasman. Qachon qutulamasizlarda? Ha? Butun urug' aymog'ingiz bilan menga qarshimisizlar? Nima yomonlik qildim o'zi sizlarga? Iloyim menga qilganlaringizning hammasi bitta-bitta o'zingizga qaytsin. Ilohim, navaralaringiz ham bolasi tushsin. Meni qizimdek bolaga zor bo'lsin. Kelin, og'zingizga qarab gapiring. Qarg'asangiz meni qarg'ay. Nevaralarim emas. Iloyim, nevaralaringiz bilan yo'q bo'lib keting. Shunday ham menga tinchlik bo'lmasa kerak. Narxon og'asimi? Voy, to'g'ri. Qachon qutulaman, ha? Qachon qutulaman? Qanaqangi yuzsiz? Uyatsizlar. Bir umr qutulmadim. Nima yomonlik qildim o'zi sizlarga? Nima bo'ldi o'zi? Nimaga? Hay, bo'ldi. Voy, nima gap? Nima gap, tinchlikmi? Nima bo'ldi, a? Ovozing 7 mahallaga eshitilyapti-ya? Eshitsin, opa. 7 mahalla eshitsin. Butun dunyo eshitsin menga desa. Tinchlikmas. Voy, bo'lmasin. Avval nima gapligini ayting, nima gap o'zi? Qarg'ishdan qo'rqing. Voy, bilib-bilmasdan qarg'agan o'ziga qaytadi. Qarg'ishdan ehtiyot bo'ling. Hay, gapira qolsang-chi. Nima bo'ldi o'zi? Bilmoqchimisiz nima gapligini? Aytaman unda, eshitdik. Toshkentdagi navarangiz Umidani zinadan itarib, bolasini tushiribdi. Voy. Yo'q. Nega? Nega bo'lardi? Bularga tekkan kasal-ku. Birovlarning yeriga ko'z suzish. Ularga tekkan kasal-ku. Chaman o'lib ketguncha mening erimga ko'z suzgan edi. Endi nevarasi. Malak, kuyovimga ko'z suzyapti. Voy, tuhmat qilmang. Voy, Malak unaqa emas, tuhmat qilmang. Malak farishta. Qizingiz ham, nevaralaringiz ham hammasi farishta. Faqat meni qizim ahmoq, ha? Shundaymi? Bo'ldi, Narxol. Jim bo'l. Qani, bu sara uyga kiring. Qani, sekin-sekin kiring. Yura qoling. Yuring. Hali ham hamma gapni aytganim yo'q. Ishlaring. Bo'ldi. Erim qo'ymadi. Xo'sh, yana nima gap? Yana nima qoldi, a? Malak. Kundoshni ustiga tekkanimish. Aytganimni erim bilmasin, xo'pmi? Xuddi o'ldiradi-ya meni. Voy, bu gapni qayerdan olding? Umida aytdi. Umida bilib qopti. Voy, o'lay. Menga qara. Bu gapni-chi? Endi qo'zg'ab yurma. Agar bu sara bilsa, naqd o'lib qoladi. Tovoniga qolasan. Xo'p, opa, hech kimga aytmayman. Shunday qara. Kundosh ustiga tegadimi o'sha malak menga nima? Faqat Umidani bolasi tushganiga chidolmayapman. Lekin bu ishni hammaga aytaman. Bo'ldi, tinchlan. Meni nabiramni o'ldirdi deyman. Buni hamma bilishi kerak. Butun qishloq malakni kimligini bilib qo'ysin. Bo'ldi, bo'ldi. Tinchlan, qo'ysang-chi. Voy. Voy, shuramiz qursin. Shuramiz qursin. Voy, xudoyim. Voy. Bu sara. O'rtojon, qani turing-chi. Tura qoling, ichkariga kiraylik. Bo'ldi. Siqilmang. E'tibor bermang. Yuring. Sekin chiqing chizinadan. Yuring. Ozgina dam oling. Endi chiqing. Qani, bismillahirrohmanirrohim. Sekin. Voy, xudoyim. Qayerdan keldi bu shum xabar? Qani, kira qoling. Thank you.
Bu yok. O yok. Mayli quda. Yaxshi o'tiringlar. Mayli quda, sog' bo'ling. Xafa bo'lmang, xo'pmi? Siqilmang, kelib turing, xo'pmi? Uydagilarga salom aytding. Ketyapsanmi? Ha, bora qolay. Yaxshi borgin. Umidiga ham nasihat qilgin. Ko'p siqilavermasin. Hali yosh, etagi to'la bola. Beradi Xudoyim. Bo'pti. Kelib turgin, xo'pmi? Yaxshi qolinglar. Voy Shohketga ham astigina tushuntirgin, maylimi? Asabiylashmasin tag'in. O'tinglar biz tomonlarga. Mayli Qudajon, kelib turing. Xayr, xo'p. Bo'pti, boringlar. Xo'p, xo'p. Ha, kelib turinga. Salom ayting uydagilarga. Yaxshi yetib olgan. Yaxshi yetib oling. Ye? Ha, oyi? Qayoqqa? So'raychi, Malak bilan gaplashibdimi-ki? Qo'shningizga aytib qo'ying, nabirasini tiyib olsin. Bo'lmasa o'zim adabini berib qo'yaman. Bo'pti, bo'pti. Sen ichkariga kir. Tiling bor bo'lsin seni, ha? Ey, indamagan Sara. Bu Sara? Bu Sara-yu? Hozir. O'rtoq. Voy, keling. Keldim. Assalomu alaykum. Vaalaykum assalom. Gaplashdingizmi Malak bilan? Voy. Qanaqa qilib gaplashaman? Telefonim bo'lmasa, ha nomerini ham bilmasam. Gaplashganingizda o'zi nima gapligini bilar edik. Oralaridan nima gap o'tganini bilmadim u. Lekin Malak birovni bolasini tushiradigan qiz emas. Meni bolamdan unaqa yomonlik chiqmaydi. Gaplashmasdan unaqa demang. Odamning olasi ichida bo'ladi deyishadi. Malak, ko'z oldingizda katta bo'ldi. Siz o'zingiz ishonyapsizmi shu gapga? Shunaqa yomonlik qiladigan darajada yovuzni bo'ylaysizmi?
Thank you.